Suratlar kabi qanaqa o'yinligini ham eslatib o'taman. Bu manavi zombi o'yin, kuniga reyderlar hujum qiladi, lekin 20 kun davomida hamma narsani qurib tashlasangiz mumkin, lekin yotoqlarni qo'ymasangiz ancha yaxshi bo'ladi va kun anchaga ko'payadi. Chunki yotoqlar 2 kun, 3 kun qo'shib beradi bitta yotoq. Demak, 4 tala yotoqni yasasangiz 8 kun qo'shadi. Mana bizda 138 ta olmos bor. Bu yerga kelib, mana archani ustiga chiqib, bunday qaraydigan bo'lsangiz bitta knopka chiqadi. O'shani ustiga bosib 15 ta olmosni olsangiz ham bo'ladi. Va mana bu yerda ham olmos oladigan joy bor. Bu yerni hamma biladi, lekin archani hamma bilmas. Sizlarga yana barabanni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda har xil narsalar bor. Mana oldiga keldim, chiqdi. Istasangiz yaqindan ham ko'rsataman. Mana bir kun o'tganini bir marta ishlatsangiz bo'ladi. Va mana shu narsalarni olishingiz mumkin. Ustiga bosib tanlaysiz. 60taga shifokor. Telefonim qo'tyapti, odamlar ko'rinmayapti ham unchalik. Bunda 3 ta dinamit, bitta masala va pistolet va 25 ta o'q. Buni hamma bilsa kerak, foydasiz. Mana bu esa sal-pal foydali. Men hozir mana buni sotib olganman. Bitta ham olmos ishlatmay. Bu haqiqiy dahshat. Men 150 ta zombini allaqachon o'ldirib bo'ldim. Endi 1000 tasi qoldi. 1000 tasini qilsam, birdaniga 20 tadan emas, 50 tadan o'ldirishim mumkin. Bu ancha zo'r bo'lar edi. Mana robotchani qo'yish orqali esa har bitta mob maxluq quyonni o'ldirsangiz bo'ladi. Yoniga kelsa kifoya. Mana bu esa 100 000 pul. Buni ham keyingi videoda o'rgataman. 100 000 pulni qanday ishlatish mumkinligini. Men hozir umid qilamanki, mana shuni olib bilaman. Bu meni umidim. Balki qachondir olib bilarman. Mana bu esa unchalik ham kerakmas aptechka. Bittagina aptechka beradi, lekin degan taraf bor. Oddiygina shifokor sotib olsa ko'proq beradi. Shunchaki mana shu quyonchalar, mana shunaqa narsalarni o'rniga ikkitasidan va bitta spres beradi. Qaysi birini olishni ma'qul ko'rasiz? Bugungi videoda men sizlarga shuni ko'rsatdim. Telefonim qotayotganiga hattoki o'zim tanamni ham boshqalarni ham ko'rishim qiyin bo'ladi. Mana podarkachani ustiga bosib, ikkisini yonida turgan yashil knopkachani bosish orqali bir kun, 2 kunday narsalarni olsa bo'ladi. Ustiga bosdim, lekin yana bir kun kutish kerak. Mayli. Bu esa nima qilishini bilmayman. So'zma bu olmasam ekanmi? G'alati. 9 Robloxga mana bu xullas olmoslaringizni 10 barobarga olib olsangiz bo'ladi. Bu shunchaki dahshat. Qaysi birini xohlar edingiz? Mana bu yerdan yoki bu yerdan 9 Robloxga atiga. Bu shunchaki dahshat. Bugungi videoda bor qo'yishlar edi. Agarda men telefonim qotayotgani uchun xafa bo'lmaysiz. Telefonim eski va juda ham qotadi. Shuning uchun man qotmaydigan o'yinda o'ynashga majburman. Qotmaydigan o'yinda. Ha, qotmaydigan.